Farzandingiz yoki turmush o'rtog'ingiz birovni yurtida qanday qiyinchilik, mashaqqat evaziga, oilasidan uzoq bo'lib, g'urbatda yurishlik evaziga, qancha yashash uchun qiyin sharoitlarga sabr qilishlik evaziga topgan ozgina mablag'ini insof qilib ishlatinglar. Bir kunning orzu-havasiga sarqib turib, bir yillik mehnatini havoga uchirib yubormanglar. Rahim qilinglar o'sha qarindoshlarga, farzandinglarga yoki kuyovlaringlarga. Axir ular keyin ham kerakdir ularga. Bir borganda bitta pochkasini kasal qilib kelib pul topkesa, dito to'ldirib tushsiz. Yana bir borganda ikkinchi pochkasini kasal qilib kelsa, top kelganda bitta ziyofatga sarflab qo'ysiz. Bular keyin ham kerakmi bizga? Yo bular qulmi bizga? Bizga faqat pul topish kerak bo'lgan. Ota-onalar, turmush o'rtoqlar, mana shu tashqaridan kelayotgan pullarni ishlatishda insof qilinglar. Agar siz isrof qilmasdan, insof bilan sarflasangiz, ehtimol bir yil yurish kerak bo'lmas. 6 oy ishlab kelsa ehtimol yetar.